Mark Tully Ceron miloddan avvalgi 106-43 yillar oralig'ida yashab ijod qilgan. U qadimgi Rimning eng mashhur notiqlari, faylasuflari va siyosatchilaridan biri bo'lgan. U respublika davri Rim siyosatining eng faol va ta'sirli arboblaridan bo'lgan. Tug'ilgan joyi Apina, Italiya. Kasbi notiq, senator, faylasuf, huquqshunos. Mashhurligi notiqlik san'ati ustasi sifatida tanilgan. Notiqlik va davlat boshqaruvi haqida yozgan asarlari hozirgacha o'rganiladi. Mashhur asarlari notiq davlat, qonunlar va uskul bahslari haqida. Falsafiy qarashlari u Yunon faylasuflari, ayniqsa stoiklar va platonchilar ta'sirida bo'lgan. Uning fikricha insonning eng oliy fazilati bu aql va adolatdir. O'limi Yuliy Sezar o'ldirilgandan keyin siyosiy nizolar sababli Antoniy tomonidan dushman deb e'lon qilinib, qatl etilgan. Ceron Rim falsafasini Yunon falsafasi bilan bog'lagan va g'arb tafakkuriga kuchli ta'sir ko'rsatgan. Uning nutqlari va asarlari hozirgacha notiqlik san'atining namunasi sifatida o'rganiladi. Mark Tully Ceron